Oh. Kompyuterim ham buzilib qolibdi, ekranini sinib qoldi, ustiga tashlab keluvdim. Yaxshi. Endi narsalarimni olaman. Telefonga bir qarab qo'yach. И mer telefon qilibdi. Bir qaytaraylik. Alo, mer. Ha, nima deysan? Nima telefon qilyapsiz? Ha, senlar qishloqqa bir parkor kelibdi. O'sha parkorlardan o'tishlaring kerak. Ha, xo'p, bo'pti. Hozir parkorga do'stim oldi. E, Artifak. Artifak jiyani, voy. Biz anaqa kelibdi, gapni eshit. Biznikiga parkor kelibdi, qayergadir bilmayman, qishlog'imizga parkor kelibdi. Oho. Yurchi, mana shu parkordan o'tish dedi bizga mer. Men o'taychi. Bismillah. Katta boshqa. Men bosh. Vuy, uchib ketganingni qara. Jonim edi. Qayerga uchib ketdi? Olti og'ami. Katta bolayga. Katta xonamga nima olib kel, menga qand olib kelmadingmi? 5 uy berganlar ukasi. Olmay yubor geldin hep. G'alabam yo'q. Olmadingmi? Sen de tushib ketdin. Voy bot. Jon chicha qoldi. Olmay yubordi. Hozir olamiz o'zida. Bu qishlog'imizni sizlarga ham ko'rsatishimiz kerak. O't qara meni o'tishimni. Yutganga nima sovrin bor ekan? 2 blok. Olmani yeb sakrashim kerak. Davay. 1 2 3. Hop, yaxshi. Hop. Hop, bale. Keyin seni marrada kutib turaman. Bu yerdan o'tish oson bo'lmaydi, oson. Yo'q. Vuy jonim yedirdi. Hu. Katta 3 blokdan jon o'tib ketyapti o'dim. Nabalo o'tolmadim. Baki, Ketyapman. Mana da yangilamasam baqaki. Ses ketaman. Basseyn ham bor ekan, men o'zim qo'yganman mana bu yerda. Qayani? Davay. Ana yerda qo'yag'i. Ana yerda. E, qayerda o'tyapsan, Chimo'xo'ja? Chimo'xo'ja parkorda oldiman. Davay ke. Senga emas men bilan kamonlash. Demak, o'qib yo'q. O'qi dunyoni tiqilatib hali o'qishan kim? Voy. Men berganman bu qilish degani kallashing qara. Yo'q. Yo'q. Yur mana xonani ko'rsataylik obunachilarga yur. Qanisini? Mana. Ular короче bu xonada millionta sandiq bor. Hammasiga biz nima solamiz? Pichan solamiz. Ha, pichan ferma ham qurib qo'yganmiz. O, mana shu videolarni ko'rib borsanglar, ko'rasizlar bular hammasi. Hammasi balo ham yo'q. Hammasini o'zi qurganman, bu latta loy yordam bermagan menga. Loy kallai. O'zingsan ketdi parkordan o'tay. Hozir pichan xonani ham ko'rsatib qo'yay, keyin parkurni o'tamiz. Men o'tib. Manada hozir bizni mana pichan xonamiz bor. Mana yoqda ham bor, mana yoqda ham, mana yoqda ham. Har tomonda pichan xona. Mana shu pichanlarni yulib yurib, pissa hammasini yulaman. Keyin haligi hamma sandiqlar xullas pichan bilan to'ldirishimiz kerak. Videolar kuzatib borsanglar ekranimni yoki bir o'zim to'ldiraman. Gapiraverma, gapni eshit. Hozir boramiz. Parkurdan o'tishimizni ko'ramiz. Ha, hozir. Nima, lattaga o'xshab chiqyapsan dalvonda. Ve! I, Jinni, ol narsa tekkarim yo'qmi? Sen de mo sohamizni so'ygan bo'pti. Olmani po'qaysanmi? Olmagan narsani po'qaysan deyman. Kallamni ham achitib qo'yding. Bor narsalaringni ol. Yotoqqa bosmadingmi? Trillion kilometrdan kelyapsan. 5 santimetrdan kelyapman ekan. Mana keldi boboshimiz. Voy tay. Skiningdan zera. Yana keting yondirib yuboraman. Tayyor turibdi kamonim. Tashlag'inki bo'lsam galdan hep birga a'zo bo'lasan. Ol, meni yeb ol. Bo'ldi, parkurdan o'tishimiz kerak biz. Ko'tni qisgan bor va ko'tni qismagan kambag'al bor. Ketdi, o't, tez tez. Kamol, sen qara menga. Ey, o'qimam yo'q-u. Bor, aşağıda o'ynab tur. O'qim millionta-ku. E'tibor bermaysizlar, kimdir telefon qilib qoldi. Qoch. Ey. Chiq tepaga parkurga. Men chiqay. Kamol, sen qara. Bo'lab beraman. Olmay bor, urib yubor. Pastga tushsang pishasan, olma yemasang. Bir bo'loy ko'zimni yumib o'tib ketaman. Olma ye dedim mana shunchalik. Joningdan har shapaq qopti. Olma yeb o'tish kerak ikki yo'ldan. Shapillama. Voq shoq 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 shoq. Infinix GT30 Pro'ni qo'lga olib o'tib ketamiz. Telefonni sinasida yasay qo'ysa, telefonim qo'limda. Kimda SMS yozib. Yo'q. Voy basharingga qo'yag'i. Tushib ketdi. Voy, tushib ketdim. Basharingga qo'yag'i. Olma yeb yeb urish. Tamam, ketdik. Bajani. Chiqdi. Chiqib qo'yaman hozir. La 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 la. Pastga men birinchi yurib bo'laman. Ketingga yurib ketamasam xabar qilsin. Ey, yut, yutganga nima savob bor ekan, yutchi, tezroq yut. Sen nima bo'lding? Olma ye, bo'lmasa yana voy jichcha qoldim tushib ketishimga. Men urmay qiliching qo'lingga olganing qara. Yo'q, olgan. Mana shunday yerga zo'r pancha. Qachaq. Ursang qara. Kamolim tayyor. Voy iflos. Bu jonim yarimta qoldi, qara, yarimta. Va odam bo'lmaysan sen. O'zi bo'ch o'tasan, yana menga shang'ilashing qara. Volat! Joyam qoldi, bak. Bak, bo'ldi, bo'ldi. Olma ye, bo'lmasa o'tirib qo'yaman. So'nggi olmani yeyapman. Olmani ko'proq olib chiqdi. Xasisga o'sha sen tiqqansan, rosa sandiqingga. Tiqqanma xolos uchun. Menda bitta xolos olma, shuni ham yeyveraman, menga farqi yo'q. Ya. Hop, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi bacham. Hop, bale. Hop, o'tdim yaxshi. Hop. Voy, jichcha qoldi ya. Yana bitta bo'lib qoldi. O'tdim. Endi men oxirgi sandiqqa, meni kut sandiq. Tezroq kel, seni kuttirishim mumkin. Plos tayin o'tyapsanmi sen? Tepada barim meniki. Bo'pti, nima bor ekan, nimagaini bilmayman. Mana kimdirki sassiq bo'qini solib qo'ydi sandiq eshikasiga. Olmayapsanmi, Rashika? Xafa bo'lma. Bu kunlar o'tib ketadi. Biroq tushib ketishlar. Yur, uxlaylik, bo'lmasam kelib bum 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 qiladi. Ular sovg'a yo'q, biz boymiz, olmasa kerak yo'q. Merni o'ziga topshiramiz. Ish haqimizni ko'paytirib yuboradi. Biz o'zi boymiz, boyvachamiz, merdan ham boy. Mer o'ziga Gavay orollariga damoyan yetibdi. Katta onasi yetadimi? Men unga xo'jayinman. Merga kech paytda SMS yozib yuboraman. Bo'pti. Men xotinim telefon qilyapti. Aytdi, menga yaxshi gaplashyapsanmi bitta qiz bilan? Ayt. Hozir men merga yozib yuboray. Kompyuterim ham ekranini ustiga tashlab keluvdim. O'rniga anol qo'yib qo'ygan. Mer, yaxshimi sizga orollar salqinmi? Yaxshi boring. Biz parkurlardan o'tdik. Asha pullarni sizga bermoqchimiz. Biza oyliklarimizni ko'paytiring. Har kuni 1000 trillion million dollarlardan berib turinglar. Bo'pti, yaxshi qoling, ber. Nima kalam berasan? Chiqyapsan, uxla. Uyga bor ekan. O'dab qo'ying. Uxla. O'dab qo'ying, uyga bor ekan-da. O'rgancha bor ekan, tutib kelaman hozir. Bitta qilichim yaramaydi. Da, bitta qil. Voy, qo'roq. O'lasan, g'alati o'lasan baribir. Menga sakaraman sen bola. Baribir o'ldi ana, yonib-yonib o'ldi. Qo'rqadimmi? Uyda joy bormi? Nima qarab yotibsiz odam qo'rqitib. Shuni aytgan. Yotadi o'zi. Ha, yaragan. Uxla. Meni nimayim, men bechora nimayim. Odam bo'lishadi. Yaxshi bolalarga oroqqa tushib qoldi. Qarayman, hamma birga qarab turaman. Voy, o'ltirib qo'ydim, men qotil emasman, o'lma, o'lma, o'lma. O'lsang qara. Yana o'ltiraman. Uf, o'lmadi. La la la. Olma ye, o'lib uchirib yuboraman. Kelsang trillion gradusga uchib ketasan. Давай, kel, sekin, sekin. Kel. Sekin. Sekin. Qoch. Olma yeb urash, o'ltirib qo'yishim mumkin. Men bilan kamonlashma sen bola. Voy, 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 ketim kuyapti. Mana shu yerdan chekib qo'yaman, nima joying turganda. Iflos chekib qo'ydim mana shu yerda. Olma ye, men ketyapman. Давай. Olma ye, o'lasan. Olma yo'q ekan. Mana bu katta olmani tishlayman. Bu katta olmani tishlasang, tishing uzilib qoladi. Ikki axlatani solma, somon bilan solamiz. O'lyapsan. Yo'q. Voy, ganjirvosh shunchalik qaziz, olma yeb qo'y bitta. Shuncha o'lmaydi. Narsalaringni olay. Jipirton. O'zi paton nima qilyapsan? Может, yo'q, asob buzyapti. Bor, manada jinni. Ha. Qayerga kelyapsan, mana narsalar. Bilmayman. Bu variant. Ya qaytaqchi, jonim yedataydi. Bor, manada deyapman. Yaqinlash. Jonim yedataydi. Manada o'na narsalar, o'na. Yoqib tashlayman o'zim bunaqa. Bitta kamonim yaramasda o'lib boryapsizlar. Olma bereyim. Jipaton. Odam bo'lmaysan. Yigit bo'lmaymi? Men qo'ylarga yotolmay, men qo'ylar himoya qilaman. Bechora ona bola ekan. Otsang qara. Ashaqaga keyin o'lib ketasan. Voy, voy, voy. Voy, блядь, qo'yni o'ltirib qo'yding. Yo'q, bo'ldi. O'ltirma, o'ltirma tirik ekan. Yetim qo'yizma bechorani, onasi. Olma ye, xasis. Yomonlashamiz. Barchaga xayr do'stlar, sizlar bilan men Zerox bo'ldi. Keyingi videolarni kutib qolinglar. Mana menga anaqa otyapti kamu. Kelmaydi baribir bitirishadi. Barchaga xayr. Goodbye. Odam bo'lmaysiz.